Assalomu alaykum, YouTube'imiz kuzatuvchilar. Xudo xohlasa, bizda 11:00 Qoraqalpog'istonga klientimiz заказ qilgandi. Xudo xohlasa, mana tayyor holatda yig'ib, konteynerni trubasidan ko'rishlar mumkin. Tayyor holatga olib kelib qo'yganmiz. Akalar, kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol telefon qilaverasizlar. Soatiga 1,5 litr расход qiladi. 150 talikda 300 tonnagacha suv chiqarib beradi. Bemalol mana oyoq qo'ymasalar ham bo'laveradi. Katta balon qo'ysangiz ham bo'laveradi. Xohlagan razmerlaringga mana shunaqa tayyor qilib, ремень lari bilan tayyor qilib chiqarib beraveramiz. Доставка 12 ta viloyatga. Bundan tashqari bu 150 ta 200 taliklari ham bor. Ko'rishlar ham mumkin. Mana shu 200 talik bo'ladi. Bemalol mindirib beraveramiz. 200 talik, 150 talik qilib beraveramiz. Radiator, без radiator. Undan tashqari 380 ga ishlaydigan nasoslarimiz ham bor. Akalar, kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol telefon qilib заказ berishlar mumkin. Доставка 12 ta viloyatga kelishilgan holatda. Bundan tashqari ko'rishlar mumkin. Do'konimizda 76 tokli, benzinli nasoslarimiz ham bor. Bunga 200 talik, 150 talik hammani, akalar, tayyor bo'lishi 500 ming so'mga tayyor bo'lyapti. Usta puli, material hammasi, xudo xohlasa, juda ham baquvvat. Juda ham baquvvat, bemalol ish beradigan holatda. Bundan tashqari biz do'konimizda движок larni ham ko'rishlar mumkin. Движок lar ham bor. Undan tashqari dori apparat, dori sepadigan apparatlarimiz ham kelgan. Akalar, bemalol заказ qilib, telefon qilib, so'rab, ishlagan videolarini xohlasangiz ulab yuboraman. Xohlasangiz, ishlagan videolari kerak menga deydigan bo'lsangiz, ishlagan videolarni ham tashlab beraveramiz.